telesonara o'zbekistonda paxta mavsumiga homiylik qilayotgani haqida shvetsiyaning tt agentligi juma kuni xabar qildi shved agentligi o'zbekistondagi diktatorlik rejimining asosiy eksport mahsuloti deya atagan paxta yetishtirishda bolalar va kattalarning majburiy mehnatidan foydalanganiga qaramasdan boshi korrupsiya bilan bog'liq janjaldan chiqmayotgan telesonara paxta mavsumiga ellik ming aqsh dollari miqdorida mablag' ajratgani to'g'risida o'tgan hafta toshkentga borgan shved investorlaridan biri gapirib bergan So uh, telia mulozimlari bilan toshkentga borgan folksam sug'urta kompaniyasining korporativ mas'uliyat bo'limi boshlig'i karina markov ozodlik bilan suhbatda shved hukumatiga aloqador shirkatning korrupsiyaga aralashganiga doir iddarolarni tekshirayotib uning o'zbekistonda majburiy mehnatni rag'batlantirayotganini aniqlaganidan hayron uh... qolganini aytadi biz telesa bilan bog'liq o'tmishdagi muammolar haqida surishtirayotib shirkatning sponsorlik faoliyati haqida so'radik chunki ko'pincha pora sponsorlik yordami sifatida berilishi hech kimga sir emas shunda paxta mavsumiga homiylik qilayotganini aniqladik va bundan taajjubga tushdik chunki o'zbekistonda paxta mavsumi bilan bog'liq majburiy mehnat hatto bolalar mehnatiga doir muammolar haqida human rights watch xalqaro amnistiya kabi ishonchli manbalar yillar davomida aytib keladi deya taajjubini yashirmaydi markov xonim Uh, telia bir foizlik ulushiga egalik qiladigan folksam sug'urta kompaniyasi rasmiysi karina markov katta qismi shvetsiya va finlyandiya hukumatlariga qarashli shirkat vakillari vaziyatni o'zbekistonda paxta mavsumiga hissa qo'shish majburiy ekani bilan izohlashga urindi deya davom etadi to participate every uh, every company and every person in ular uh, bizga o'zbekistonda har bir kompaniya tashkilot va har bir odam paxta mavsumida qatnashishi majburiy ekani va qandaydir hissa qo'shishi kerakligini tushuntirishga urinishdi telesonra vakillarining aytishicha ulardan uchta yo'ldan birini tanlash taklif qilingan birinchisi o'z ishchilarini paxta tergani yuborish bo'lgan bu yo'lni ular rad etgan ikkinchisi qandaydir boshqa tashkilotga pul to'lab terimchilarni yollash bo'lgan buni ham ular qabul qilmagan uchinchi yo'l esa paxta dalalaridagi terimchilar uchun ovqat va ko'ngilochar dasturlar xarajatini ko'tarish bo'lgan ular ana shu yo'lni tanlagan deydi lunmberg markov xonim tt agentligi telesonara vitse prezidenti piter borsosdan bu yilgi paxta mavsumida oziq ovqat sotib olish uchun ellik ming aqsh dollari ajratdik degan so'zlaridan iqtibos keltirmoqda lundberg markov xonimning ozodlikka aytishicha telesonara vakillari ellik ming aqsh dollari miqdoridagi to'lov qonuniy bo'lganini isbotlab ber olmagan telia telesonara o'zbekistonda korrupsion faoliyatga aralashgani bilan bog'liq janjalni bartaraf qilmasdan yana qandaydir shubhali oldi berdilarni amalga oshirayotgani tashvishlidir deya davom etadi folksm vakili karina markov Uh, for, for this but but um, they that it was men ulardan paxta mavsumiga homiylik qilish majburiy ekanini belgilovchi qonun bormi deb so'radim lekin telesonara vakillari mazkur oldi berdi qonuniy ekanini aniq tasdiqlab berisha olmadi ular shunchaki biz shunday qilishga majburmiz deyishdi xolos hamma shunday qilish kerak paxta mavsumiga homiylik qilishdan bosh tortgan kompaniya muammolarga uchraydi va hatto mamlakatda biznes qilish imkonidan mahrum bo'lishi mumkin degan vajlarni <laughs> keltirishdi bu umuman kurakda turmaydi bahonadir shuning uchun telesonara rahbariyati va boshqaruv kengashidan bu sponsorlik qanchalik qonuniy ekanini yaxshilab tekshirishlarini so'rayman deydi telesonara faoliyatini taftish qilishda ishtirok etayotgan karina markov shvetsiya va finlyandiya hukumatlariga aloqador shirkat o'zbekistonda majburiy mehnatni rag'batlantirayotgani xalqaro inson huquqlari tashkilotlarini ham taajjubga solmoqda human rights watch tashkiloti vakili endru strolayn ozodlik bilan suhbatda buni dahshatli hol deya baholadi Well, the, the, revelation is quite shocking, to be honest uh, it, I don't really ochig'ini aytsam bu xabar meni dahshatga soldi xorij shirkati o'zbekistonda yillik amaliyotga aylangan bir milliondan oshiq bolalar va kattalar majburiy mehnatini rag'batlantirishda ishtirok etayotganini tushunish juda qiyin agar ular o'zbekiston hukumati tomonidan bunday why... noqonuniy harakatga majburlanayotgan bo'lsa balkim ular o'zbekistonda biznes qilish shartmi degan savol ustida bosh qotirishlari lozimdir ular shundoq ham noqonuniy talablarni so'zsiz bajarib inson huquqlari masalasida dunyoda eng mustabid rejim bilan muammolarga tushib qoldi endi esa ular majburiy mehnatni rag'batlantirishga majburlanmoqda deydi human rights watch vakili endryus strolen o'zbekistonda paxta yetishtirishda majburiy mehnatdan foydalanilishi yillardan beri xalqaro tanqidlarga uchrab keladi jahonning bir yuz o'ttizga yaqin yirik shirkati o'zbek paxtasiga baykot e'lon qilgan joriy yilgi paxta mavsumida ham o'zbekistonliklar paxta dalalariga majburan haydalayotgani paxta chiqmasligi uchun odamlar katta miqdorda pora berishga majbur bo'layotgani haqida ozodlik xabar berib bormoqda ayni paytda shvetsiya prokuraturasi tero o'zbekistonda biznes qilish imkoni uchun o'zbekiston prezidentining qizi gulnora karimovaga uch yuz ellik million aqsh dollari miqdorida pora bergani yuzasidan tergovni davom ettirmoqda